Men Uchko'prik tuman Sarqo'rg'on qishlog'ida yashayman. Shu sog'lig'im haqida mana shu Bezarjon doktorga keldim. Endi Xudoga shukr, mana kelgandan shaqa ichinalarni oldim. Dolina 200 kelgan. Yuragim o'ynab, chatoq bo'lib turdim. Yo'q, yuragim ham normal bo'lib. Asosiy shikoyat Dolina 200 ga chiqqanda yurak besiramjon bo'lib kelganman. Dolinalarim 140 ga tushdi, yuraklarim ham normal bo'ldi. Mana yaxshiman, Xudoga shukr. Doim ashita hammani xizmatini qilyapti. Rahmat medsestralarga ham. Ana shu Bezarjon doktorga ming marta rahmat. Butun xalqni O'zbekiston mana shu nima bo'yicha Sarqo'rg'on tumanida, mana shu Uchko'prik tumanida doim hammaga yaxshi xizmat qilyapti. Men birinchi mazam yo'q bo'lib, keyin shu adresga kelganman-da, shunda keyin mana shu yerdan birinchi yotganimda shifo topib ketganman. Bezarjonga ming marta rahmat. O'shaning uchun men ming marta rahmatnoma aytaman mana shu Bezarjonga. Bu kasallik kelishi oldin baqa doktorlarga bordik, hech kim nima qo'yolmadi-da. Kelsam shunday nima qilib apparat nimalarga soldi tag'in. Xolamni dedi, yuragi chataq dedi. Keyin Dolina doim 200 ga chiqar ekan, shu tufayli dedi xolam dedi. Dolina boshqanda men yuragim bo'lganini bilmaganman. Keyin bitga kelib tekshirgandan keyin o'sha Dolina oshib yuragim kam quvvat bo'lib qolgan ekan. O'sha kam quvvat bo'lgandan keyin Dolina oshaverar ekan. Keyin chetdan qo'yib berishgandan keyin bildim men. O'sha ko'p yerlarga bordim, hech kim mana shunaqa yuraging chataq uchun Dolina beryapti demadi. Keyin adres orqali Bezarjonga kelsam, Bezarjon ko'rdi tan, xola yuragingiz chataqligi dedi, mana Dolina oshishi mana shundan. Yuragingiz chataq uchun Dolina 200 ga chiqyapti dedi. Davolanasiz dedi. Keyin ashunda birinchi marta davolandim. 100% bu doktordan shifo topganman. O'sha boshqa yoqqa bormayman, chunki bu doktor har doim meni tuzatib chiqarib yuboradi. Kelinglar, shifo topinglar. Yaxshi doktor ekan mana. Ko'proq nima siqilaman-da, keyin asablashaman. Ana shunda keyin shu dard paydo bo'lib qoladi. Endi u asablashganning sababi endi bu xo'jayinim o'tib qoldi, boshqa bo'lib, shundan keyin ko'proq tez yotadigan bo'ldim. Shifo topganim uchun aytaman hammalaringga, yaxshi doktor ekan, kelib davolaninglar. Xo'jayinni o'ziga virus mahalda bilmagan holda o'sha dard nima uchraganda, shu kechqurun ovqatlanib o'tirib birpasda yuragi ushlab qolgan. Shu boshqa hech bola bo'lmagan. Ertalabga ali bo'lib qolganda, yaxshi yurgan odam hech kim ishamagan. Endi biz umuman kasalni bilmaganmiz, hech qachon kasal bo'lmagan ham bir o'kilam bo'lmaganda, meni davolatib yurib, ilkisidan o'zi shu dardga chalindi, o'sha virus mahalda. Rosa o'ylanaman-da, Inebeyga kelgandan keyin doktor aytadiki, xola siz u nimaga tushmang, xudo xolasa yaxshi bo'lasiz. Hech qachon siz unaqa yomon nimaga o'ylamang deydi. Ammo o'sha tushkunlikka tushib kelaman. Yaxshi bo'lamanmikin deb kelaman, yo'q. Kelib tekshirib ali qilmaydi, shunday ko'rib darrov biladi-da. Shunday nimaga ushadi-yu bo'ldi, uni o'lchash nima qilmaydi. Bo'ldi xola, siqilibsiz deydi. Nimaga siqilasiz? Ana shu holat kelgan sizda deydi, biladi o'zi doktor. O'shaning uchun siqilmang, sizga asabiy mumkin bas deydi. Iloji boricha yaxshi narsalarni o'ylang deb 100% men tan beraman shu doktorga. Doim kelinglar, foydalaninglar, yaxshi doktor. Nihoyatda muomalasi ham yaxshi. Boshqa klinikalarga ham borib yurdim. Qimmat, keyin ali bo'lmagan nimalarda tasvir qo'yadi, o't noto'g'ri chiqadi. O'shaning uchun qarasamki, umuman halilardan foyda olmadim men. Keyin xo'jayinim aytdiki, shunga borasan, mana shundan boshqaga bormaysan degan. Mana xo'jayinim o'tib ketdi, olib kelib davolatib yurib, endi mana jinda o'risam darrov telefonlashamiz, darrov keling xola deydi. Yo'q, 8 yildan shaqa yaxshi-da, men Sarqo'rg'on mana shu Uchko'prik tumanida eshitganlar hammalaring mana shu doktorga doim kelib davolaninglar, hattoki yosh bolalaringizni ham olib keling, chunki bilar ekan bu doktor. Hamma yo'qni yaxshi bilar ekanda, shunday deb qo'yib beradi. Qaytingizda kasalligingizni aytib beradi-da. Ana shuning uchun men shu doktorga nima qilaman? Doim bo'ysunaman. Ilohim qo'li dard ko'rmasin, butun xalq xizmatida bo'lsin. Rahmat, ming marta. Men ming marta roziman bu doktordan. Yaxshi, arzon, shirin so'z doktor. Yaxshi doktor.